Jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudi sudyalari tomonidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi probatsiya bo'limida o'tkazilgan sayyor sudda Termiz shahar ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhida jazo o'tab turgan 16 nafar mahkumlarga nisbatan kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. Sayyor sud majlisida 16 nafar mahkum O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan muddatidan ilgari o'tayotgan jazolaridan shartli ravishda ozod qilindi. Sud ish hujjatlarini atroflicha o'rganib chiqib, insonparvarlik tamoyiliga tayanib, Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasi provatsiya guruhi hisobida turib, o'rnatilgan tartib-qoidalarga rioya qilgan, o'zining xulqini ijobiy tomoniga o'zgartirgan jazoni o'tash davrida intizomiy jazoga tortilmagan, sodir etgan jinoyatining oqibatlarini to'la anglab yetib, tuzalish yo'liga o'tgan 16 nafar mahkumlar muddatidan ilgari shartli ozod qilindi. Bugungi sayyor sud majlisida Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasi probatsiya hisobida turib, jazo muddatini o'tayotgan 16 nafar mahkumga nisbatan kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. Ularning o'rnatilgan tartib-qoidalar talablarini bajargani va mehnat qilib munosabati bo'lgani inobatga olindi. Ular belgilangan sud tomonidan tayinlangan jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Bundan tashqari ularga yangi qonun ichida kiritilgan o'zgarishlar bo'yicha tushuntirishlar berib o'tildi. Shuningdek, Qiziriq tumanida ochiq sud majlisi o'tkazildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qiziriq tuman sudi tomonidan tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhida jazo o'tab turgan mahkumlarga nisbatan kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. O'tkazilgan ochiq sud majlisida 3 nafar mahkum axloq tuzatish ishi jazosidan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Axloq tuzatish ishlari jazosining sharti shuki, mahkum ishlagan oylik ish haqining bir qismini davlat daromadiga o'tkazishi kerak. Jazoni nazorat qiluvchi organlar belgilab beradigan joylarda jazo o'tishi kerak. Taqdim qilingan hujjatlarni o'rganib chiqib, mahkumlarga nisbatan tayinlangan axloq tuzatish ishlari jazosini o'talmagan qismini muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qildik. Sud majlisida sudyalar tomonidan mahkumlarga ularning huquq va majburiyatlari, jazoni o'tash davrida o'rnatilgan tartib-qoidalarga qat'iy rioya qilishlari zarurligi ta'kidlandi. Shuningdek, jazoning o'talmagan qismi mavainida qasddan yana jinoyat sodir etgan shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 60-moddasida nazarda tutilgan qoidalarga muvofiq jazo tayinlanishi va uning oqibatlari haqida ma'lumotlar berildi.